بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. بقرة سورة 273 آيات. أستعيذ بالله من الشيطان الرجيم. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. الله من يولد من قلنين فير يزد safar qila olmaydigan johillar ularni ko'rganlarida iffatlari obro'sini saqlaganligidan boy deb o'ylaydigan va sen ularni simolaridan alomatlaridan tanib oladigan va o'zlari insonlardan isror bilan so'ramaydigan faqirlar uchundir va yaxshilikdan nimani infoq qilsalaringiz albatta Alloh taolo uni biluvchidir. İmam-ı Suyuti yaptılar ki, lil-fukara, haber-ı mubtadayn mahzufin ayas sadakatu. Fakirler üçün dil yaptı, bu hazıb gününge mubtadanın haberidir. Yani sadakalar diye mubtada var, as-sadakatu lil-fukara buyan. Yani as-sadakatu sabitetun, ya ki sabetet lil-fukara buyan. Mubtadası hazıb gününde haber kaldı. Bu ehtimallerden bittesi. Az ikinciraq aytamiz, boshqa fikrlar ham bor. Ya'ni Suyutiyning tafsiriga ko'ra sadaqalar kimga beriladi desa, sadaqalar faqirlarga beriladi. Faqirlar kimlar? Allazina uhsiru fi sabilillahi. Allohning yo'lida man qilingan kishilar. Ay hadasu anfusahum alal jihadi. Ya'ni o'zlarini jihad uchun tiygan insonlar. Mana shunday tafsir qilyapti Suyuti. Ya'ni o'zlarini jihoddan boshqa narsadan man qilgan insonlar, hayotini jihod uchun ajratgan insonlar deyaptilar. Nazalat ahli suffa. Bu oyat ahli suffa haqida nozil bo'lgan. Ahli suffani bilasizlar. Va hum 400 minal muhajirin. Ular muhojirlardan bo'lgan 400 kishi edi. Qarang, ahli suffa payg'ambarimiz alayhisalom madrasasining talabalari 400 kishi. أرسلوا لتعلم القرآن والخروج مع السرايا. Bu kishilar Qur'on o'rganishlik uchun va sariyalar bilan birga chiqishlik uchun tayyorlangandilar. أرسلوا degani irsodda tayyor qilingan, shay qilingan. Bo'sh vaqtlarda, ya'ni ba'zan agar jihad qilishlik kerak bo'lsa, mujohidlar bilan jihadga borardilar. Jihad bo'lmagan vaqtda ilm o'qirdilar. Boshqa ishlar shug'ullanmasdilar. لا يستطيعون ضربا سفرا ular safar qila olmaydilar fil arzi yer yuzida litijarati wal ma'ashi li shughlihim anhu bil jihadi ya'ni tijorat uchun yoki ma'ishat uchun safar qilish olmaydi nimaga desiz ular jihad bilan mashg'ul bo'lganligi uchun doim din xizmati bilan mashg'ul bo'lganligi uchun safarga chiqish olmaydi yahsabuhumul jahilu bihalihim ularning holatini bilmagan inson, ularning haqiqiy imkonlarini bilmagan inson, ag'niya minat ta'affufi, iffatlarining shiddatidan, obro'sini qattiq himoya qilganligini sababidan ularni boylar deb o'ylashadi. Ayli ta'affufihi ma'ni suvali va tarkihi, ular tilanishlikdan o'zlarini himoya qilganligi uchun va tilanishlikni tark qilganligi uchun hech kimdan biror narsa so'ramaganligi uchun o'zini faqirligini bildirmaganligi uchun ularni tanimagan kishilar johillar boylar deb bo'lashadi. Ta'rifuhum ya muxotoban. Ey muxotob, ey bu oyatga
muhatap bo'lib turganlar, shu oyatni o'qib turganlar, sizlar ularni bisimahum simolaridan tanib olasizlar. Simolari, ya'ni alamatihim, alomatlaridan tanib olasiz. Minat tawadu'i va asaril juhdi. Ularning alomati nima? Tavozu, nihoyatda tavozuli insonlardir. Va juhd, dinga qattiq xizmat qilganligining asari ko'rinadi ularda. Masalan, liboslarining nihoyatda go'zal va qimmatbaho emasligi, jasad e'tiboridan semizmasligi, ozg'in ekanliklari, yuzlaridan charchoqlik bilinib turganligi, ya'ni doim jihatda bo'lganligi uchun, doim ilm bilan shug'ullanganligi uchun, kechalari esa tahajjudda Qur'on o'qiganlari uchun la yasaluna nasa shay'an fayulhifuna ilhafa. Ular insonlardan biror narsani so'rashmaydi va ilhof qilishmaydi. Ilhof degani isror. Isror qilib tirab so'ramaydilar. Ay la su'ala lahum aslan. Ya'ni aslo so'ramaydilar deyaptilar. Falayaqa minhum ilhafun wa huwa al-ilhahu. Bu insonlardan ilhaf sodir bo'lmaydi. Ilhaf degani ilhoh degani isror, tirab, hazir so'rorishlik. Ya'ni kengroq ma'nosi hozir tafsir qilamiz. Shariatga xilof holatda so'rashlik. Wa ma tunfiqu min khayrin fa inna Alloha bihi alim. Yaxshilikdan nima infoq qilsalaringiz, nima Allohga yo'lda bersalaringiz, albatta Alloh taolo uni biluvchidir. Fa mujazihin alayhi. Va shu qilgan yaxshiliklaringiz uchun sizlarga jazo mukofot beruvchidir. Yuqoridagi oyatlarda Alloh subhanahu va taolo Alloh yo'lida infoq qilishlikka buyurdi, targ'ib berdi. Qilmaganlarni targ'ib qildi, qo'rqitdi. Endi mo'min kishi nima deishlik kerak? Ya Robbi, biz taslim bo'ldik. Sami'na va ato'na, eshitdik va itoat qildik. Biz endi butun hayotimizda butun topgan tutganimizni molu jonimizni seni yo'lingda infoq qilamiz. Seni yo'lingda ishlatamiz, xolos. Boshqa gap yo'q. Biz endi buni qayerga ishlataylik? Eng afzali qaysinisi? Yuqoridagi oyatlarda aytdi Alloh taolo. Bundan oldingi oyatlarda ham kimlarga beriladi? Musulmonlarga xosmi yoki kofirlarga ham beriladimi? U masallar o'tdi. Endi afzalini zikr qilyapti Alloh taolo. Eng afzali lil fuqaro, faqirlar uchundir. Lil fuqaro bilasiz jar majrur. Hozir jumla noqis bo'lyapti. Jumla tom bo'lishligi uchun muqaddar bir kalima lozim. U muqaddar kalima nima? Ba'zilar suyutiga o'xshab mubtadoni muqaddar qilishadi. As-sadaqatu lil fuqaro deb. Ba'zilar sadaqani o'rniga an-nafaqot deydi. Nafaqalar faqirlar uchundir deydi. Ba'zilar amr fe'lini taqdir qiladilar. Anfiqu lil fuqaro. Faqirlarga infoq qilinglar deydi. Ba'zilar o'tgan oyatga bog'laydilar. Ya'ni va ma tunfiqu min khayrin, yaxshilikdan nimani infoq qilsalaringiz, lil fuqaroi, ular faqirlar uchundir deb yuqoridagi oyatlarga bog'lashadi. Ular hammasi to'g'ri, chunki hammasining ma'nosi bir yerga boradi. Xullas, faqirlarga berishlik kerak. Faqirlar kim? Insonlar faqir deganda kim o'ylaydi hozirgi vaqtda? Bizning zamonda insonlar faqir deganda bir xor bo'lgan, sharmanda bo'lgan, obro'siz odamlarni tasavvur qilishadi. Lekin Alloh taolo faqirlarning sifatini aytayapti. Bu oyatlarga kelishdan oldin payg'ambarimiz alayhisalomning so'zini aytamizki, hadisda miskin deb keladi. Miskin odamlar ichida aylanib yurib, faqatgina bir lukma yoki ikki lukma taom bilan, ozgina narsa bilan xursand bo'lib ketaveradigan odam miskin emas. Balki miskin aslida muhtoj. Lekin ehtiyojini hech kimga bildirmaydigan, ehtiyojini faqatgina Allohga bildiradigan kishilardir. Mana faqirlarni ham Alloh taolo maqtayapti bu yerda. Demak, bir inson faqir bo'lishligi uchun mana bu sifatlarga ega bo'lishlik kerak. Birinchisi, allazina uhsiru fi sabilillahi. Allohning yo'lida ihsor qilinganlar, man qilinganlar. Buni bir nechta tafsirlari bor. Bittasi suyuti aytgandek, o'zlarining butun hayotini din xizmatiga ajratgan insonlar. Ular doim din xizmati bilan mashg'ul bo'lganligi uchun albatta dunyo topgani vaqtlari yo'q, tijorat qilgani vaqtlari yo'q, kasbi hunar dehqonchilik, cho'ponlik qilgani vaqtlari yo'q. Shuning uchun shularga beringlar infoqlaringizni. Shularni qo'llab-quvvatlanglar. Shularga yordam beringlar.
Çünkü bunlar din hizmeti bile meşgul diyen mana kelib çıkadı. Şunun için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin zamanından başlayıp dünyadaki ahirgi halifeli yıkılgünüge kadar bütün medreselerinin haracatlarını hilafet birerdi. İslami hükümet tarafından birilerdi. Hazırlar, müftiler, muhakkikler, kitablarını tahkik edigen, kitap yazadigen alimler. Hulas din hizmeti bilen meşgul buladigen bütün sahalarda, ilmi sahalarda, siyasi sahalarda, bütün sahalarda kişilerge beytul maldan birilerdi maaş. Biz zamanda adamlar darı etiraz kıladı. Bu ders birişlik, davet kılışlik, kitap yazışlik, peki dini hizmetlerini kılışlik, ibadet ki, hani kılıp münge maaş alışadı. Okutkenliğe pül alışlığı doğru mu? De darı etiraz kılışadı. Dinde düşünmeyen bazı mülleler, ya ki cahil insanlar. Biz buraya etmemiz ki, bana hazır dünyanın hem yeri de İslami medreseler yukatılıp ve yukatılışlıkla hareket kılını yaptı. Küfür mektepleri açılgen, mekteplerde küfür talim veriliyordu. O şey, mekteplerde kim kuru yaptı? Mektepte oku yaptırgen okuçular mı? Dersle yaptırgen damlalar kuru yaptı mı? Her yerde, dünyanın her yerde o şey memleketler uzun kefaleti alıp, her memleket uzun imkanetten gelip çıkıp, en güzel, en münasip yerlerden, en keng yerlerden, en mükemmel kılıp mekteplerde kuruşu yaptı debdebeli kılıp. O aşa mektepke ne mekereye buladırken bu ise hemen hükümet veri yaptı. Şu yerge kança okuduğu damla kereye bu ise hemen seni toplak kılıp maaşını veri yaptı ki. Kança haracat bulu yaptı ki. Elektrik, mesela tök, su, gaz. O mesela hiç kalsanızın muamma olmaz ki. O mekteplerde içi de spor kılışı için imkaniyetler hem var. Karın. Çünkü kette püller sarflarını yaptı, hiç kimin itiraz kıma yaptı ki. Şu mektepteki damlaları hiç kime etme yaptı ki, sen okutu yaptırken bu sen, Müslüman bu sen, Allah için okut, demek ki maaş alı yapsan deme yaptı ki. Karim, bizi zamandaki insanların fikri İslamiymez. Bizi zamandaki insanların fikri, şu kafirlerde siyasetten tahsillenip, kafirler kendi öylesin, şunu da öyle diyor koyan. İslami hizmetlerle meşgul böyle yaptırken kişiler gelmedi yardım kerek, ularda kollar kuvvetleştirdiğimiz kerek. Hani şu mekteplerge bağlayın, damlılarda hemasını toplayıp durup, sizler bağlarge matematike, anatilini örgüt yaptırırken bu seleriz, yaşkıl yapsınlar, mükemmel insan terbiye akıl yapsınlar. Ama bundan ki sizlerge maaş vermeyimiz. Sizler hem ders verirler kündü yarımıda, hem ticaret kirlendirsiniz. Hani kim kalarken? Bittesi hem kalmaydı ki. Bay bosa, imkaniyeti kette bosa, ozu pülük yaptıradırken tarafları bosa, şunlar oylab ko'raman deyishi mumkin. Juda kamchilik qoladi. Islom xizmatida bo'lgan kishilar muayyan bir maosh so'ragani yo'q. Muayyan bir narsani talab qilgani yo'q. Alloh uchun qilyapti. Alloh uchun o'zlarini hayotlarini ajratdi bular. Ularga yordam berishlik kerak. Alloh taolo shuning uchun mana oyatda targ'ib beryapti. Allohning yo'lida o'zlarini boshqa butun ishlardan man qilgan kishilarga beringlar deyapti. Bular faqirdir bular deyapti. Bular yani muhacirler idi. Muhacirler doğrusu da nazır bulduyu. Lekin hüküm kıyamet geçe devam eti orardı. Kıyamet geçe devam ederdi. Ve bunların kıyan işleri. Bunlar bir denge seçilikten, iştaf almayanlı giden, koleden ticaret yemeyenli gidenmez. Uhsiru diyepti Allah-u Teala. Yani, bunlar men kılındılar. Dinge hizmet kılıçlı gücün. Şeriat tarafından men kılındılar. Mesela Erdem'den keç geçe ders birerdi. İlim okuydu. Vakti yok ki başka işe. Ya ki bana cihatya gitti yaptı. Başka dini hizmetlerle meşgul. Yani başka iş kıyanı, ticaret kıyanı, huda kıyanı vakti yok onun. Yani şeriat tarafından bunlar başka işlerden men kılındı. Şunun için uhsiru diyet. Yani meçhul filini kilitleri yaptı Allah-u Teala. Yani bir insan indi işte meçhid medreselerine bağırıp dengeselikten, iş kılalma gelini giden. Belki bir yerge sadakalar köp girerken, yardım köp girerken de dünya için kese o mel'undur elbette. Dünya parası. Burası hem ihtiyat buluşluk gerek. Bu taraf bu Yahudiliktir. Nasraniliktir bu. İslam'da İslami hakiki hayat güzellik kendik. İnsan hiç kimden tam akımaya halette. Fakat yine Allah'a tevekkül kıyan halette. Uzun hayatını din hizmetine ecret eder.
Shunda keyin Alloh taolo boshqa mu'minlarga amr qiladiki, bunga sizlar yordam beringlar deb. Alloh taolo o'zi yordamchilarni jo'natadi. Ammo birdaniga jo'natmaydi albatta. Siz bir madrasa ochsiz, bir masjid qursiz, birdaniga odamlar kelmaydi. Qancha ehtiyoj bor, nima yordam qilaylik demaydi ular. Agar unday bo'lsa, har mulla madrasa ochar edi. Alloh taolo imtihon qiladi. Avvaliga kelmaydi. Biroz qiynalasiz, sabr qilishingiz kerak, istiqomat qilishingiz kerak. Chunki siz fi sabilillah, Alloh yo'lidasiz. Alloh o'zi sizga kifoya qiladi. La yastati'una darban fil ardi, yerda safar qila olmaydilar. Qilishlikka imkoniyatlari yo'q. Darban fil ardi, ya'ni safaran fil ardi degani. O'sha diniy ishlar bilan mashg'ul bo'lganligi uchun safarga chiqisha olmayapti. Bu safardan maqsad yuqoridagi tafsirga ko'ra tijorat, sayohat, dehqonchilik, cho'ponlik, shunaqangi ishlar, dunyoviy ishlar bo'lyapti. Bu bir tafsir. Ikkinchisi, Alloh yo'lida man qilingan faqirlar degani, jihodga ketib turib yo'lda imkoniyatlari tugab qolgan mujohidlar yoki hajga ketib turib yo'lda imkoniyatlari bitib qolgan hojilar. Fiqh kitoblarida ham o'qidilaringiz. Abu Hanifadan, uni shogirdlaridan shunday fatvolar bor. Bir mujohid jihodga ketyapti, yarim yo'lda, ya'ni pullari bitib qoldi. Unga zakotdan berishlik kerak. Qo'llab-quvvatlashlik kerak. Qarang, bu oyatga tushadi bu ham. Alloh yo'lida ihsor qilindi, man qilindi bu odam. Safarini davom ettira olmayapti. La yastati'una darban fil ardi. Bularga yordam beringki, jihodida davom etsin. Ko'zlagan yeriga borib jihod qilsin. Va unga hojilar keladi, hajga ketyapti turdi. Yo'lda puli tugab qoldi. Hajga yetadigan darajada pul olganidi-yu tugab qolsa. Unda emaski uydan pulsiz chiqsa. Ba'zida uydan ozgina pul bilan chiqadi, $50 bilan. Nimaga shu shahardan chiqib olsa bo'ldi. Begona yerlarga borsa, eshitganki falon-falon diyorda musulmonlar bor ekan. Buni holatini ko'rsa rahmi keladi, yig'laydi-da, sadaqa to'plashib, pul to'plashib berishadi, keyin hajga ketadi. Unda emas. Endi shunday odamlarni eshityapsiz. Endi ko'ryapsiz demaylik, chunki ko'rganlarimiz unday odammi, unday emasmi, Alloh biladi qalbini. Lekin zohiran qarasak, ko'p ko'ryapsizki, har tarafdan hajga ketyapti, ba'zilar piyoda chiqibdi, ba'zilar velikda chiqibdi, ba'zilar boshqa, boshqalar ba'zilardagi hech pulim yo'q edi, Allohga tavakkul qilib chiqdim deydi. Lekin quloqingizga pichirlab aytadiki, shu atrofda bir yaxshi insonlar bo'lsa, boylar bo'lsa, ayting bizga yordam qilsin deydi. Allohga tavakkul qilib chiqdingiz-ku, boylar bilan nima ishingiz bor? Boylar bormi yoki yordam qiladigan markazlar bormi deydi. Bilmadim desiz, eshitganmiz biz, bor deydi. Xabari bor hammasidan. Unda emas. Siz mahluqdan zarra qadar ta'ma qilmagan holatda hajga yetadigan qilib yo'lga chiqasiz, yo'lda bir musibat bo'ldi yoki o'g'ri o'g'irlab ketdi. Bizning zamonda o'g'irlarni bilasizlar, ko'p rasmiy o'g'irlar bo'ladi. Hukumatda odamlari o'g'irlik qilishadi. Har xil zulm bilan pulingizni olib qo'yishadi. Tahdid qilishib, qo'rqitib. Har xil yo'llar bilan pulingizdan mahrum bo'ldingiz, boyligingizdan. Endi mana safar qila olmay qoldingiz, hajga ketyapti turdingiz. Shunday holatga tushsiz, shariat mu'minlarga amr qilyaptiki, bunga yordam beringlar deyapti. Bunga talib ilm ham keladi. Bir talib ilm o'qishligi uchun bir yaxshi bir yerga ketyapti. Yomon yerga emas. Ba'zilar kufr o'rgangani ketyapti, ularga yordam bermaysiz. Ba'zilar bid'at shirkni o'rgangani ketyapti, ularga yordam bermaysiz. Masalan, ba'zilar qumga ketyapti. Qumni bilasizlar, Erondagi qum shahari. Shiyalarning markazi, shiya bo'lgani ketyapti. Ularga yordam bermaysiz, uni qaytarasiz, da'vat qilasiz. Kofir bo'lasan, mushrik bo'lasan deysiz. Yoki boshqa shirk jamoatlariga ketyapti, qo'shilmoqchi bo'lib, uni man qilasiz, rad qilasiz. Agar ahli sunna va jamoat aqidasiga to'g'ri keladigan, Qur'on hadisga to'g'ri keladigan ilmlarni o'rgangani ketyapti, yo'lda to'xtab qolgan bo'lsa, ihsor qilingan bo'lsa, ketolmay turgan bo'lsa yordam bering. O'sha ko'zlagan diyorlariga borsin, ahli sunna va jamoat aqidasini o'rgansin, kelib vatanida millatiga, ummatga xizmat qilsin. Va hammasi kirib ketaveradi endi. Shu tafsirga. Da'vatchilar yoki boshqa diniy xizmatlarda niyat qilgan insonlar yo'lda shunday qiynalib qolgan bo'lsa, ularga yordam berishlik kerak. Bu bir tafsir.
Yukarıda gelen ikinci tafsir bu. Üçüncü bir tafsir var. Bular Allah'ın yolunda men kılıngan ve yeryüzüne sefer kılalmaydı degani İslam'ın avvalgi holatlariydi. İslam'ın avvalgi holati de sahabeler Medine'den teşkariye çıkışarmasıydı. Hama taraf düşman, hama düşman sahabeler düşe olsa öldürüşge hareket kılışarıdı. Sahabeler cemaat bulup ceng holatta çıkmasa başka holatta çıkış mümkünmesiydi. Oşa holatni ifoda kılıp Allah'ın yolunda bo'lganligi uchun men kılınganlar. Ve atrofga safarga borolmaydigan kişiler. Dünyavi imkoniyatları yok. Hani oldingi tafsirda o'zlari tark qilishadi. Bu qilmoqchi-yu, lekin qila olmaydi. Bularga yordam beringlar, deyapti Alloh taolo. Va shuningdek bir necha tafsirlar bor, hammasi bir ma'noga qaytadi. Lekin ko'pchilik ulamolar shu ahli suffa to'g'risida nozil bo'lgan deydi. Ahli suffa qanday bo'lsa, shularga to'g'ri kelgan tafsir eng afzal tafsir bo'ladi. Hakikaten ayet baştan ahriyatça bunlar gene ayette mutabık geliyordu, doğru geliyordu. Ahl-i Suffe kimidi? Her tarafta fakat yine Mekke'denmez. Mekke'den ve başka yerlerden hicret kılıp gelen sahabeler. Medine'den üy satıp alışta iki imkaniyeti yok. Üy cayı yok. Peygamberimiz Aleyhisselam mescidin bir tarafını ecret kendiler. Şu yerde kalardı bu kişiler. Gece gündüz şu yerdeydiler. Peygamberimiz Aleyhisselam her günü kechasi, ya'ni taom vaqtida masjidga kelgan sahobalarga ahli suffani bitta-bitta ajratib berardilar. Har kim bitta-bitta uyiga olib borib mehmon qilar edi. Keyin u qorni to'ygandan keyin, ya'ni taomlangandan keyin kelib yana madrasada qolar edi. Oshib qolganlariga keyin payg'ambarimiz uylarida nima bo'lsa olib chiqib beraber yerdilar. Nihoyatda bir qiyinchilik holatda kun kechirardilar. Ahli suffa to'g'risida o'tgan darslarda ko'p keldi. Masalan, ahli suffa payg'ambarimiz alayhisolamning madrasasini talabalardan bittasi Abu Hurayra. Hatto necha kunlab narsa yemasdan, ochlikdan behush bo'lib yotardim deydi. Qani payg'ambarimiz alayhisolamning madrasasini holatlari shunday edi. Talabalarning holati shunday edi. Bizning zamonda shunday madrasa bormi? Qani bizning zamondagi madrasalar shohona sahobalarning hayotiga qaraganda talabalarning hayotiga qarasa shohona, sahobalarning hayotiga qaraganda. Lekin talabalardan so'zsiz xata, mahzun, o'zlarini haqiqat his qilishadi. Yaxshi yemayapmiz, yaxshi ichmayapmiz, yaxshi yashamayapmiz, imkonlarimiz yaxshi emas. Sahobalarga qarasa, sahobalarga solishtirsa shohona yashayapti-yu, lekin yana cho'ntaklarida har bitta cho'ntagida 1000 dollardan bo'lish kerak. Bo'lsa edi, shunda yaxshi bo'lar edi. Har bitta cho'ntagida. Cho'ntaklari ham ko'p mashalloh. Shuni qisidan rozi bo'lishmaydi. Sahobalar shunchalik qiynalishardi qarin. Ba'zan 400 ta bo'lardi, ba'zan ozayardi, ba'zan ko'payardi, lekin rozi edi, xursand edi hammasi. Zarra qadar shikoyat qilmas edi. Ba'zi sahobalar bordiki, payg'ambarimizning madrasasining talabalari oyoq libosi yo'q edi, yalang'oyoq yurardi. Yalang'oyoq. Şu kumda qizigan qumlarning ustida osonmas bu narsa. Siz qizigan qumda ustasiz. Madinani tasavvur qiling, bir boringchi Madinaga borganingizda yuringchi, yalang'oyoq. Ba'zi sahobalarni faqatgina avratini berkitadigan darajada libosi bordi. Kindigi bilan tizzasini berkitadigan. Boshqa yelkasi ham ochiq, do'ppisi ham yo'q. Va do'ppisiz namoz o'qishar edi. Payg'ambarimiz alayhissalom zamonida do'ppi kiymaganlarni masjiddan chiqarib yuborishmas edi. Nechta sahoba do'ppisiz namoz o'qirdi. Yo'q edi do'ppi. Do'ppiga puli yo'q edi. Sajdaga borsa, rukiga borsa ehtiyot bo'lib borishardi. Libosi kichkina bo'lganligi uchun avrat ochilib qolmasin deb. Qaray madrasaning holatini. Ular mana Alloh yo'lida man qilingandilar. Doim ilm bilan mashg'ul edi, da'vat bilan mashg'ul edi. Ilm o'qishardi, yangi kelgan talabalarga, shogirdlariga dars berishardi. Va biror xizmat chiqib qolsa xizmatga tayyor edi. Bir jihad bo'lsa, albatta borishardi. Payg'ambarimiz alayhissalom jihodga ketsa, ular sizlar borib kelinglar, biz Qur'on yodlab turamiz demas edi. Bular ham payg'ambarimizdan qo'shilib jihodga borishardi. A payg'ambarimiz ajratib, falonchi falonchilar yoki sizlar shu yerda qolinglar deb boshqa masala. Bu bo'lsa albatta borishardi birga. Yoki payg'ambarimiz alayhissalom ishtirok qilmagan jihodlarda ham borishlikka harakat qilishardi. Ya'ni payg'ambarimiz nima desa, borasan deydimi, bormaysan deydimi, itoat qilishardi. Payg'ambarimiz doimo har kimga borasan demas edi,
va doim har kimga bormaysan ham demasdi. Ba'zan jo'natadilar, ba'zan jo'natmasdilar. Bizi zamondagi insonlar yani ilmni da'vo qilgan, din xizmatini da'vo qilganlar ba'zilari faqatgina jihodga jo'natadi, ba'zilari esa faqatgina man qiladi. Ikkalasi ham to'g'ri. Ba'zan jo'natasiz, ba'zan jo'natmaysiz. Ba'zilarni jo'natasiz, ba'zilarni jo'natmaysiz. Bu sunnat bu. Payg'ambarimiz alayhissalom shunday qilardilar. Mana Suffadagi ahli Suffa bo'lgan sahobalar Allohning yo'lida ihson qilingan edi. Hijrat qilib kelishdi. Hijrat qilinganligi uchun bütün imkonlardan man qilindi va o'zlari tanlayapti buni. Majbur qolganligidan, ko'chada qolganligidan emas. O'zini shaharida, o'zini qabilasida boy bo'lgan ba'zilari. Albatta hammasining imkoni bor, uy joylari bor. Lekin hamma imkoniyatini tashab payg'ambarimiz alayhisolamning madrasasida mana o'qiyaptilar. Bütün qiyinchiliklarga sabr qilib. Shuning uchun Allohning yo'lida man qilingan kishilar deyilyapti. Va bu sahobalar safar qilisholmas edi. Ya'ni kunlik taomini topolmasa, qanday qilib tijorat uchun safar qilardi? Qilisholmas edi. Faqirlarning ikkita sifati bo'ldi. Birinchisi Allohning yo'liga bog'liq ekanligi, ikkinchisi safar qila olmasligi, uchinchisi yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affufi. Johil ularni iffatidan, o'zlarini obro'sini saqlaganligidan boylar deb o'ylaydi. Uchinchi sifati. Qarang, odamlarda ko'ziga boy ko'rinadi. Ya'ni g'inan nafs, nafs boyligi bor edi ularda, qanoat bor edi. O'zlarini odamlarga kambag'al ko'rsatmasdi. Muhtoj ko'rsatmasdi. Johil deganda ikkita tafsiri bor. Birinchisi suyutayotgan tanimagan odam. Tanimagan odam ularni boy deb o'ylaydi. Lekin tanigan biladiki, payg'ambarimizning madrasasining talabalari holat qandayligini juda yaxshi biladi. Ularni boy deb o'ylamaydi. Johildan murod tanimagan odam. Ikkinchisi esa johil deganda ilmli odamning teskarisi. Ilmsiz insonlar ularni ko'rganida boy deb o'ylaydi. Nihoyatda viqorli edilar. Ya'ni bitta maqsad ularning viqorli ekanligi. O'zlarini mahluqqa muhtoj qilmaganligi, mahluqqa hokimaganligidir. Mana bizning zamonda insonlar odamlardan tilayapti, so'rayapti, juda o'zini muhtoj qilib, juda yalinib past ko'rvoryapti. Ko'chadagi tilanchilarni qo'ying. Ko'chadagi tilanchilarning holati ma'lumda. Dinga xizmat qilyapti turgan ba'zi mullalar yoki Alloh yo'lida ilm o'qib yurgan ba'zi talib ilmlar, Alloh yo'lida yurgan ba'zi masalan da'vatchilar yoki shu hajga ketyapti turib yo'lda qiynalib qolganlar yoki mujohidlar ba'zilari shuncha o'zini xorlab olyaptiki, yordam hosil qilishlik uchun yoki o'zini holatini bildirishlik uchun. Bu joiz emas. Haqiqiy faqir Alloh yaxshi ko'radigan va Rasululloh maqtagan faqir shundayki, sizni tanimagan odam yoki ilmsiz odamlar sizni boy deb o'ylasin. Boy deb o'ylaganiga qanday sizni mol davlatingizni ko'rib emas, Mercedes minib yurganligingiz uchun emas, qasrda yashaganligingiz uchun emas, minnat ta'affufi iffatdan obro'ni saqlaganligingiz, o'zingizni past ko'rmaganligingiz, xorlamaganligingiz, mahluqqa egilmaganligingizdan sizni boy deb o'ylashlik kerak. Shunda Qur'onda maqtalgan haqiqiy faqir bo'lasiz. Qiyomat kunida jannatga birinchi kiradigan faqirlardan bo'lasiz. Qiyomat kunida jannatga mana shu faqirlar birinchi bo'lib kirib ketadi. Birinchi safga kirib ketadi bular. Buni fazilati ko'p bo'ladi. Shu uchun sifat nihoyatda muhim. Obro'ni saqlashlik kerak. Har xil olimlar, jamoatlar, madrasalar to'g'risida odamlarda har xil gaplarni eshitasiz. Ba'zi olimlar, jamoatlar, madrasalar to'g'risida odamlar aytadiki, bular nihoyatda pastkash, qo'ymaydi. Salom bersang baloy qolasan, yelkangdan ushaydi. Kimni ko'rsa tilanchilik qilishadi, uyma yurishadi. Salom, piston deb haqorat qilishadi. O'sha jamoatlarni ko'rsiz, lekin o'zi kuchli jamoatlar, katta jamoat. Imkoniyati ko'p, lekin odamlar shunday deydi. Yana ba'zi jamoatlar, ba'zi olimlar bor. Ba'zi madrasalar bor, odamlar ular to'g'risida aytadiki, ular nimaga bizdan yordam so'ramaydi? Nimaga bizga egilmaydi bular? Bularda puli ko'p. Bularga vahobiylardan pul keladi. Arabistondan pul keladi bularga.
teröristlerden, Al-Qaida'dan pülük elerdi. Bunlar da pülük yok burada. Dedi ki, kısanı daha mükür ki, her günü koy su içerken, her günü kebap yiyişerken, yarın geçeden Mercedes'ler gelerken, Jeep'ler gelerken, katta katta boylar teşebbüte uğrarken, diyen kısalar köp yendi. Peki şunlarda içine bağırıp görseniz, onu değmez. İçine bağırıp görseniz, onu değmez. Şimdi kaysanın siyahşı böyle yaptı, ikincisi, ayetki ikincisi doğru kele yaptı. O siz fakirsiz, yardımcı muhtaçsız, kıynel yapsız, lakin sizi cahiller baydı böyle yaptı. Bana şunası doğrudur. Eğer biz şu halette bilsek, Allah'a hamd etçiliğimiz gerek. Elhamdülillah deyişliğimiz gerek. Elhamdülillah, Allah'a bir adet hamd-ı sanalar bulsun ki, bizim medresemiz hem şundayız. Bizim medresemiz doğrusu diyen adamlar şundayız. Biz de okup gitken şagirdlerimizden bir tesayeti yaptı. Astaşkarlarda işlem yürüptü. Koldan ki gençe davet kılıp. Bazı adamlar bile tartışıp kalamız dedi. Şu medrese doğrusu da dedi ki, bunların pulu nihayet derecede köpeken, Arabistan'dan gelirken, her taraftan gelirken, pulu koyganı cayı yok. Onlar yakiyen şagirdlerge kette kette pullarda verip satı olarken. Çünkü bunlara kirgenler çıkmaydı. Katı bağlanıp kaladı, katı itaat kaladı, hemasını tılı kısılıp kaladı. Yaptan ötelmeye kaladı kiyin. Hemasını mecburup koygen, satı oladı adamlardı. Bir adam şu köçede etiketi yaptı, şu madrasaya bir kellesini çıksa, ben roşunu yiyem satı alışadı. Dünyada her yerde adamlar var, hemeni satı alışadı. Dip gepri yaptı dedi. Ya onu değmez, şu madrasada ben okudum. Şimdi günler buldu ki biz, nandı, badirin bile yegen günlerimiz buldu. Badirin de koşup yedik. Ya ki mesela katlığına yiyemiz fakat yine. Bazen çay yok, fakat yine su bile nan yiyemiz. Şimdi günler buldu. Ha, doğru, mesela toklu günler yiyen buladı. Her daim bunu bu muydu? Peki şimdi haletler diye başımızdan geçirdik. Ama taşkarına bindirilmeydi, aitilmeydi. Bazen aç kalamız. Mesela peşin adet yok. Bazen keski tam yok. Lekin mahluklara aytilmaydi. Sabır qilinadi. Deb aytayapman dedi. Mana men tirik guvohman, yashadim shu hayot boshimdan o'tdi desam ishonmaydi. Qara, sen ham aytmayapsan. Seni ham sotib olishganda. Endi bu avomlarning o'rtasidagi gaplar alhamdulillah, yani atrofdagi shu johil insonlardan. Johil insonlardan ba'zi katta-katta boylar kelib mendan qarz so'rashadi. Men ularga pul yok demeyman. Qancha qarz kerak deyman. Desam aytadi bir 30 ming dollar bo'lsa, 50 ming dollar bo'lsa. Keyin men ham u ham xafa bo'lmasin deyman. Ko'ngli sinmasin deyman. Mashvara qilaylik-chi deyman. Do'stlar bilan, birodarlar bilan mashvara qilamiz deymiz. Endi o'zimizni cho'ntagimizda u pul bo'lmasa ham, lekin do'stlarimiz bor, yaxshi insonlar bor. Ya'ni yolg'on emas. Haq bu, to'g'ri gap. U birodarlarla mashvara qilamiz keyin. Bir odam mana bir katta boy keldi. Qarz so'rayapti yoki tijorat qilaman deyapti, birga ishlayman deyapti. Sizlar nima deysizlar deymiz. Qabul qilsa keyin ularni tanishtiramiz, o'rtada ikkita mo'minni do'st bo'lishiga sababchi bo'lamiz. Ular ish qiladi. Badasiga yordam qilsa qiladi, qilmasa o'zi biladi. Agar ma'qul ko'rmasa, bo'lmadi, mashvara bo'lmadi. Desa yo'dariga boy ketaveradi. Hali johil keyin nima deydi? Ustozlar bilan gaplashdim, pul beradigan bo'ludi-yu, yonidagilar aynibdi deydi. Bo'lmasam kelyapti turdi 50 ming dollar deydi. Qarang. Yahsabuhumul jahilu aghniya minat ta'affufi. Iffatlaridan, obro'sini saqlaganligidan johillar ularni boylar deb o'ylaydi. Shuning uchun biz xursand bo'laylik. O'zi imkoniyatimiz qiyin bo'lsa-yu, muhtoj bo'lsa-yu, odamlar bizni boy deb turgan bo'lsa, xursand bo'laylik. Alhamdulillah, Alloh katta ne'mati bu. Lekin ming afsuslar bo'lsin ki, ko'p mullalarimizni ko'ramiz, har doim o'zini kambag'al ko'rsatadi. Majlisda o'tursa, unaqamiz yo'q, bunaqamiz yo'q, bolam kasal bo'lgan, necha kundan beri uyda yotibdi, olib borgani pulim yo'q, bu millat dindan chiqib ketdi, olimlarga yordam bermaydi, mullaning qadri yo'q, deb har doim o'zini hojatini gapiraveradi. Bu joiz emas bu, pastkashlik, xorlik bu, zillat. Bular battar xor bo'laveradi bular. O'zingizni obro'yingizni saqlang. Aytadi ki pul ketsa ketsin, obro' ketmasin deydi-ku. Pul topiladigan narsa, obro' topilmaydi. Odamlar 100 minglab millionlab pullarni sarflayapti obro' topishlik uchun.
arzimaga 10 dollar, 100 dollarga obro'yi sotib olasizmi? Ta'affuf, iffat, o'zini saqlashlik, o'zini himoya qilishlik degani. Obro'ni himoya qilishlik kerak. Ta'rifuhum bisimahum. 4-chi sifatlari. Sen ularni simolardan tanib olasan deyapti. Qarin johildan sizni ajratyapti. Sen ularni taniysan. Johil tanimaydi ularni. Sen taniysan. Haqiqatan ham shunday. Ularni simosi nima? Ba'zilar aytadiki, sajdaning asari deydi. Yuzlarda sajdaning asari bor deydi. Lekin bu tafsirni boshqa mufassirlar rad qilishadi. Chunki shu Fath surasida ularning simolari yuzlardagi sajdaning asaridir degan oyat butun sahobalar to'g'risida kelgan. Boy u kambag'al hammasi to'g'risida kelgan. Chunki sahobalarning hammasi ibodat go'y edi, ko'p ibodat qilardi. Shuning uchun bu yerdagi simodan maqsad bu sajdaning asari emas. Ya'ni sajdaning asari hammasida bor. Boyida ham bor, kambag'alida ham bor. Ba'zilar aytadiki, simolari, ya'ni axloqlari, axloqlaridan o'zini tutishlaridan bilasan deydi. Ya'ni o'zini bildirmaydi-yu, lekin aqlli inson, ilmli inson sezadi buni. Bu bir tafsir. Ikkinchisi esa ozg'inliklari, ba'zi sahobalar masalan ranglari sarg'ayib ketardi. Holsizligi, hatto namoz o'qiyapti turganda, sahih hadislarda keladiki, namoz o'qilayapti turganda jamoat bo'lib o'qilyapti, ba'zi sahobalar shu ochlikdan, holsizlikdan yiqilib tushardi namoz ichida. Yiqilib tushardi. Ba'zilar yuzi bilan yiqilib tushardi. Shu darajada holsiz bo'lishardi. Shunday holatlardan tanisiz. Lekin bu tafsirni ham ko'pchilik olmaydi nimaga? Chunki hali yiqilib tushadigan holat sarg'aygan, yoki masalan lablarining qurib ketganligi desiz, uni johil ham tanidi-ku, uni johil ham biladi. Ba'zilarda libosining eskiligi yoki yamoqligidan deydi, uni johil ham ko'rsa bilib qolaveradi uni. Demak, eng to'g'ri tafsir simolari deganda axloqlari degani. Axloqlaridan sen tanib olasan ularni. Ana buning uchun farosat kerak, aql kerak, ilm kerak. Odamlar taniydi. Siz shu holatda bo'lsangiz, odamlar meni tanimayapti deb o'ylaysiz, ammo odamlar taniydi sizni. Ba'zi insonlar, ya'ni avomlar bizga aytadiki, shogirdlaringizni shaharda falon yerda ko'rdik deydi. 2 kishi, 3 kishi ketib turgan ekan deydi. Yana bittasi falon tarafda ko'rdik deydi, falon yerda ko'rdik deydi. Men hayron bo'laman, sizlar tanimaysizlarki bizni shogirdlarimizni. O'tirib gaplashmagansizlar. Yo'q, tanidik, qaytdan tanidilar desam, keyin sifatlarini aytadi, keyin soqollik, poychalari qisqa. De yurganlarda viqor bilan yurishibdi. Birorta odam duch kelib qolsa da'vat qilishyapti. Nihoyatda xotirjam, tinch. Qarang, odamlar taniydi. Bular mashhur bo'lgan sifatlar bular. Shundayki, simoyingizdan bilinishli kerak, viqorli bo'lishingiz kerak. Sunnatlarga amal qilgan bo'lishingiz kerak. Axloqingizdan bilinsin sizning kimligingiz. Din uchun o'zini ajratgan odamligingiz bilinsin. Ta'rifuhum bi simahum, ularning simolaridan tanib olasan. 4-chi sifat. 5-si la yasaluna an-nasa ilhafa. Insonlardan ilhaf bilan so'ramaydilar. Ilhaf nima degani? Ilhaf lihafdan chiqqan narsa. Lihaf pardaga o'xshagan narsa. Parda, yopinqich degandek, chodirga o'xshagan narsa. Masalan bir nimaning ustiga, kiyimlar ustiga bir latan tashab qo'yasiz, shuni lihaf deyiladi. Demak, bu odamlar haligi yopirilgan holatda yoki yopirilgan holatda so'ramaydilar. Ilhaf hozir mastar bo'lyapti. Ko'pchilik ism fa'il ma'nosidagi hol deydi. Insonlardan yopirilgan holatda so'ramaydilar. Ba'zi tilanchilarni bilasiz, yopirilib keladi ustingizga. Xuddi ustingizga tashlanadigandek. Majbur qilib qattiq tirab so'raydi. Bular bunday qilmaydi, deyilyapti. Ilhaf agar maful ma'nosida bo'lsa, yopirilgan holatda. Yopirilgan holatda insonlardan so'ramaydi. Ya'ni holatini yashirib degan ma'no kelib chiqadi. Holatini yopib, holatini yashirib turib, o'zi boyu kambag'al ko'rsatib so'ramaydi degan ma'nosi ham bor. Ba'zi mufassirlar esa ular tirab so'ramaydilar va tiramasdan ham so'ramaydi deyishadi. Shunday tafsir ham bor. Ba'zi katta mufassirlar, masalan Tabariy o'xshaganlar shuni tarjih qiladi. Ya'ni ular hech so'ramaydi. Suyuti ham shuning uchun aslan dedi. La su'ala lahum aslan. Asla so'ramaydilar deyapti. Hech so'ramaydi odamlardan. Chunki yuqoridagi oyatlar shunga dalolat qilyapti. Ya'ni johil uni boyni bo'layapti-ku, agar so'rasa bilib qoladi-ku. Demak, hech so'ramas ekan deydi.
Lekin mufassillarda ko'pchilik aytadiki, bu yerdagi ilhaf degani shariatga xilof holatda so'rashlik. Shariatga xilof holatda so'ramaydilar. Shariatga muvofiq bo'lgan holatda so'raydi. Shariatga muvofiq holatda so'rasa zarari yo'q. Chunki har narsaning hukmi bor. Mana shunday tafsirsiz eng yaxshi tafsir bo'ladi va butun qavullarni o'zining ichiga oladi. Hech so'ramaydi desiz, ya'ni sahobalarni, faqirlarni ham sahobalar ham ba'zan so'rashar edi, payg'ambarimizdan kelib so'rashar edi. Ya bir-birlaridan so'rar edi. Abu Hurayra yoki boshqa sahobalar. Ya'ni dalillar bor payg'ambarimizdan so'raganligi yoki boshqalardan so'raganligi to'g'risida. Ammo shariatga muvofiq holatda so'rashgan. Shariatga xilof holatda so'rashlik qanday? Bir odam o'zi muhtoj emas, lekin muhtoj qilib ko'rsatyapti, pul so'rayapti yoki boshqa bir narsalar so'rayapti. Bu joiz emas, harom. Hanafi mazhabiga ko'ra, bir insonning bir kunlik yeguligi bo'lsa, bir kunlik yeydigan narsasi bo'lsa uyida, odamlardan yeydigan narsani so'rashligi haromdir. Qarang, Hanafi mazhabini qavli shu. Lekin bir odamni uyida o'ziga yarasha boyligi boru zakot berolmaydi. Buni so'rashligi joiz emas, lekin odamlar zakot sadaqa bersa olsa bo'laveradi. Qarang, faqirlarning turlari bor. Bir faqir shundayki, hech qanday imkoniyati yo'q, bir kunlik taomi ham yo'q. Eng haqiqiy faqir bu. Bu odam har qanday sadaqa va zakotni qabul qilsa ham bo'laveradi, tilansa ham bo'laveradi. O'sha bir kunlik hojatini ketkizadigan darajada so'rasa bo'laveradi joiz. Ikkinchi faqir bir kunlik yetadigan taomi bor xolos. Bu faqirni olishligi joiz, zakotni ham sadaqani ham olishligi joiz, lekin tilanishligi joiz emas. So'rashligi joiz emas, harom. Yana bir faqir bor. Masalan, uyida aytaylikki 20 ta qo'y bor. Ya kasb hunari bor, lekin moli zakotga yetmaydi. Bu odam sadaqa olsa ham bo'laveradi, zakot olsa ham bo'laveradi. Lekin tilanishligi harom, joiz emas. Undan keyin zakotga ega bo'lgan odamlar keyin boy deyiladi. Zakot bera oladigan odam boy deyiladi. Qarang, faqirning 3 ta turi bo'ldi. Demak, imkoniyati bo'lib turib tilanishlik harom ekan. Mana ko'chadagi tilanchilar, tilanchilikni kasb qilib olganlar, ularni tilanishligi harom va ularga berishligi ham joiz emas. Chunki siz ularga berib, ularni harom amalini qo'llab-quvvatlagan bo'lyapsiz. Nima qilishlik kerak? Haydab olsangiz ham to'g'ri kelmaydi, islom axloqiga xilof. Bir odam sizdan tilanib kelyapti, nimaga haydab olasiz uni? Haydab olmang. Nima qilishlik kerak? Da'vat qilishlik kerak. Islom hukmini ayting. Imkoniyati bo'lib turib tilangan odam harom ish qilyapti. Va hadislarda keladiki, kimiki imkoniyati bo'lib turib tilanadigan bo'lsa, qiyomat kunida Allohning huzuriga keladi, yuzida hech qanday go'shi bo'lmaydi. Yuzi go'shsiz holatda keladi. Ya'ni beti yo'q bo'lib keladi. Uyatmaganlarni bizga aytadi, beti yo'q dedi-yu, qiyomatda haqiqatda ham beti bo'lmaydi uni. Faqat o'sha kallasini suyagi bor xolos. Shunday bir huni holatda. Shunday bir sharmanda holatda bo'ladi. Va ba'zi hadislarda bundan ham og'ir narsalar bayon qilingan. Joiz emas imkoniyati bo'lib so'rashlik. Shu hadislarni tushuntiring. Gunoh qilyapsan deng, meni ham gunohingga o'rtoq qilmagin, sherik qilmagin deng. Har kim shunday nasihat qilsa, keyin tilanmay qo'yadi. Amir Temur o'zini zamonida butun o'zining hukumati hokim bo'lgan, siyosati o'tgan yerlardan butun tilanchilarni to'plar ekanda, hammasini kasb hunar bilan ta'minlar ekan. Ish bilan ta'minlar ekan. Ikkinchi marta ushlansa yana ish bilan ta'minlar ekan, uchinchi marta ushlansa keyin mamlakatdan chiqarib yuborar ekan. Hukumatlar shunday tadbiqotlarni qilishlik kerak. Bir odam agar nogiron bo'lsa, uni masalasi boshqa. O'zini xos yerlariga olib borilsin. Yoki majbur bo'lsa, nihoyatda qarib qolgan, uni ham o'ziga yarasha xos xizmatlar qilinsin. Lekin insonlar buni xorlanmasin, tilanchining holatiga tashlab qo'yilmasin. Qaysi mamlakatda tilanchi ko'paysa, bilingki, shu mamlakatda insonning qadr qiymati yo'q. Din yo'q u mamlakatda. Ba'zi hadislarda keladiki, sahobalar aytadi, meni onam Rasulullohning oldiga jo'natdi, bor Rasulullohdan biror narsa olib kelgin, yordam so'ragin, dedi. Borsam payg'ambarimiz alayhissalom aytib turgan ekanlar. Ya'ni Allohni yaxshi ko'rgan insonlar, ular ilhaf bilan so'ramaydi. Kimni uqiyasi bo'lsa, ya'ni 40 dirhami bo'lsa yoki 40 dirhamli mulki bo'lsa, shu holatda so'rashlik ilhafdir. Deganlarda uni eshitib turib men o'yladim, bizi uydagi narsalar, ya'ni 40 dirhamdan ko'p.
Uqiyadan ko'p, demakki meni so'rashligim joiz emas ekan deb, keyin so'ramay qaytib ketdim deydi. Qarang, ilhafga bu ham kiryapti mana. Hali isror qilib so'rashlik ham. Endi bir inson tilanishligi joiz. Uyida bir kuni yeydigan narsasi yo'q. Joizu, lekin bir odamga borib qattiq so'rayapti. U berolmayman, imkonim yo'q deyapti, yo bergisi kelmayapti, hadi mahkam ishlamagan. Bu ham joiz emas. Chunki o'zingizni xorlayapsiz siz. Shariat sizga izn berdi-da tilanishlikka, so'rashlikka. Ama o'zingizni xorlashlikka izn bermadi. Nimaga o'zingizni xorlayapsiz? Yoki ba'zi insonlar bor. Sizga borib isror qilmaydi-yu, oldin o'tib ketibsiz, shunday bir bo'ynini egib, shunday bir xor holatda ovozini ham ingichka qilib, yalinib menga marhamat qiling, menga rahming kelsin, xorman, rasvoman deydi. Bu ham joiz emas. Bunda shirkda ham xatari bor bu yerda. Chunki bunday tavozu, bunday xorlik faqatgina Allohga qilinishlik kerak. Mahluqqa bunday xorlik qilishlik joiz emas. Shirk bo'ladi bu. Abdul Qodir Jiloniy rahimahulloh bunday shaklda tilangan odamlarni mushrik deydilar. Mushrik ular deydi. Dajjal deydi. Endi bir inson o'zi uchun tilanishlik masalasi, endi ikkinchisi boshqasi uchun tilansa bo'ladimi? Yo'q. Boshqasi uchun tilanishlik joiz emas, lekin boshqasiga dalolat qilishlik joiz. Yani bizim mahallamizda bir kambag'al bor, menga beringlar, men beraman deyishingiz joiz emas. Nima deysiz? Bizim mahallada bir kambag'al bor, shunga beringlar deysiz. Dalolat qilasiz. Ular borib, keyin o'zlari berishadi yoki shu holatda sizga o'zlari beradi. Biz senga shuni shuni beryapmiz, sen yetkizib qo'ygin deydi. Bu joiz bu. Lekin kambag'allar muhtojlarni bahona qilib siz to'plashingiz joiz emas. Lekin bir hukumat yoki jamoatning rahbari bo'lsa, jamoat uchun, hukumat uchun to'plasa bo'laveradi, joiz bu. Masalan, payg'ambarimiz alayhisalom sahobalarni har tarafga jo'natardilar, zakotlar to'plab kelinglar deb. Ular borib zakot so'rashyapti, zakotlaringizni beringlar deyapti, qarang, so'rayapti, tilayapti. Lekin jamoat uchun bo'lyapti. Bular joiz bular. Jamoatga to'planadi. Unda jamoatda ehtiyoji bormi, yo'qmi, unga qaralmaydi. Alloh yo'liga ishlatilgan holatda, isrof qilmagan holatda, o'zini xorlamagan holatda, yuqoridagi hukmlarga amal qilgan holatda jamoat uchun to'plasa bo'laveradi. Mana shu sifatlarda bo'lsa, Alloh yaxshi ko'rgan faqir bo'lyapti, qarang, faqir shunday bo'ladi. Demak, o'zini xorlaganlar faqir deyilmaydi, ular xor deyiladi. O'zini rasvo qilganlar faqir, miskin deyilmaydi, ular rasvo deyiladi. Joiz emas bu. Inson o'zini xorlamasin bundek. Va Alloh taolo aytayaptiki, sizlarni Alloh yo'lida ishlatadigan pullaringiz, yordamlaringiz eng afzali mana shu 5 ta sifati bo'lgan faqirlarga qilgan yordamlaringizdir deyapti. Mana shu insonlarga yordam beringlar deyapti. Shularni qo'llab-quvvatlanglar deyapti. Toki shunday odamlar ko'paysin. Alloh taolo yana targ'ib beryapti. Va ma tunfiqu min khayrin, yaxshilikdan nima infoq qilsalaringiz, fa innalloha bihi alim, albatta Alloh taolo uni biluvchidir. Yana molni Alloh taolo xoyir deyapti, qarang. Mol yaxshi narsa, molni yomon ko'rmanglar. Yomon ko'rmaysizlar-u, lekin biz shunday tarbiya qilingan, mullalar aytgan mol yomon narsa, pul yomon narsa, xususan dollar yomon narsa. Hatto bizda ba'zi mullalarni maqtaydi, falonchi mulla nihoyatda taqvodor. Nimaga? Dollarni ushlamas ekan deydi. Dollarni ushlamaslik taqvomi? Qachondan beri taqvo bo'lib ketgan bu? Payg'ambarimiz alayhisalom oltinni ushardilar. Kumushni ushardilar, ishlatardilar, qarang. Bizning zamonda shunday mullalar chiqdiki, dollarni ushlamaydi. Aytadi, indamay to'shataga qisilib ketavering deydi. Ki to'shataga qisilib qo'yishingiz kerak. Ushlamaydi u odam, qo'liga olmaydi. Siz ketganingizdan keyin o'zi biladi. Mullalar aytadi, mol-u davlat yomon, boylikdan saqlaninglar. Boy bo'lgan odam buzilib ketadi deydi. Ammo o'ziga qancha bersangiz olaveradi. Qancha bersangiz olaveradi. Boy bo'lishga harakat qiling. Boylik mol yaxshidir. Alloh taolo yaxshi deyapti, xoyir deyapti. Yaxshilikdan nima infoq qilsalaringiz, albatta Alloh taolo uni biluvchidir. O'tgan oyatda ham keldi. Alloh bilaman deyapti, ya'ni qabul qilganlikning alomati bu. Alloh qabul qiladi uni. Dunyoda ham oxiratda ham mukofotingizni beradi. Yuqoridagi butun tafsirlarda eslanglar, hamma izzat, butun ne'mat hammasini beradi Alloh taolo. Bu yaxshilikda bo'lganligi uchun yomon tarafga o'tmaymiz. Shariatga xilof infoq qiladiganlarga o'tmaymiz, chunki Alloh taolo min xoyirin deyapti, yaxshilikdan deyapti. 274-oyat. Allazina yunfiquna amwalahum billayli wan-nahari sirran wa alaniyatan falahum ajruhum 'inda rabbihim wala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun.
o'zlarining mollarini kechayu kunduz sir holatda va oshkora holatda infoq qiladigan kishilar. Ular uchun ularning Robbisi huzurida ularning ajri bordir. Ularga hech qanday qo'rquv yo'q va ular mahzun bo'lmaydilar. Suyuti bu oyatni keltirdilar u, ammo tafsir qilmadilar. Nimaga? Chunki bu oyatlar o'tdi. Qodagi oyatlarga o'xshash. Shuning uchun oyatni keltirdi, tafsir aytmadi. Ya'ni Jalolayinda yo'q tafsiri. Biz biroz tafsir qilamiz. O'zi aytsa yaxshi bo'lardi, chunki ancha gap bor bu yerda. Bu oyat kimni to'g'risida nozil bo'ldi? Ba'zilar aytadiki, ashabul xoil, ashabul xuyul, ot egalari to'g'risida nozil bo'ldi. Allohning yo'lida ot boqadigan. Qani Alloh yo'lida. Nima emas, uloq uchun emas. Yoki islomga xilof bo'lgan bir qumor vositalik uchun emas. Ot vozlik uchun emas. Alloh rizosi uchun Alloh yo'lida ot boqsiz, ya'ni jihod uchun, dinga xizmat qilishing uchun. Shunda siz kechayu kunduz va sir holatda yoki maxfiy holatda doim infoq qilyap turgan savobini topasiz. Chunki payg'ambarimiz alayhisalom hadisda aytadilarki, kimiki Alloh uchun bir ot asrasa, ot boqadigan bo'lsa, bu odam doim qo'li ochiq, doim. Doim qo'li ochiqda beryapti, tinmasdan beryapti. Tushundingizmi? Hatto hadislarda keladiki, Alloh uchun boqqan otingizni ya'ni yegan har bitta narsasiga savob va chiqargan har bitta narsasiga savob beriladi. Qarang. Tezagigacha, bog'ligacha sizga savob beriladi. Shu darajada. Bunday savob, bunday ajr hech narsa to'g'risida va'da qilinmagan. Bu ham mana Alloh yo'lda qilyap turgan xizmatga, Alloh yo'lda bo'lyap turgan mehnatlarga targ'ib bo'lyapti. Endi siz xafa bo'lmang, bizning zamonda endi ot olib bu shaharda qanday boqamiz? U savobni ola olmaymiz-ku deb hech xafa bo'lmang. U zamonlarda mana ot boqilar ekan, otni yegan narsasi ham savob bo'lar ekan, chiqargan tezagi ham, bovli ham savob bo'lar ekan. Bizning zamonda yo'qki, birorta qishloqqa ketsangmikin demang. Shaharda ham shu savobni topsangiz bo'ladi. Oling bir yaxshiroq mashinalardan, sayyoralardan, Mercedes bo'lmasa ham, Jeep bo'lmasa ham, undan sal pastroqlardan olsangiz ham bo'laveradi. Shularni olib Allohning yo'lida ishlating, ajratib qo'ying Allohning yo'liga, madrasaning xizmatida bo'lsin. Da'vat xizmatida bo'lsin, jihod xizmatida bo'lsin, diniy xizmatlarda bo'lsin, ayni savobni olasiz. Doim xizmat qilyap turgan, doim infoq qilyap turgan bo'lasiz. Doim infoq qilyapsiz-da. Sizning sayyoringiz ishlayapti-ku. Qancha mehnat qilgan sari pul ketyapti bu yerda. Benzin ketyapti, gaz ketyapti. Qarang, doim sizga savob kelib turadi. Juda katta savob bo'ladi. Bo'lish kerak bu narsalar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam targ'ib berdi, sahobalar otni ko'paytirishga harakat qilishdi. Shuning uchun Hanafiy mazhabida ot yemanglar deydi. Ot haromligi uchun emas. Otni ko'paytiringlarda dinga xizmat qilinglar deydi. Otni yeb qo'ysalar qanday xizmat qilasizlar? Boshqa narsalar qo'yinglar, mol yeyinglar, otni jihodga ishlatinglar. Ba'zi ulamolar aytadiki, Ali to'g'risida nozil bo'lgan bu. Ali ibn Abi Talib to'g'risida. U kishini 4 dirhami bor ekan, bittasini kechasi infoq qildi, bittasini kunduzi infoq qildi, bittasini maxfiy holatda, bittasini oshkora holatda infoq qildiganlar. Nimaga? Yuqorida oyatlarda hammasiga amal qilishlik uchun. Qarang, tushundilaringizmi? Tushundilaringizmi? Demak, 4 lira degani bu. Ha, kamida 4 lira. Ko'pini o'zingiz bilasizlar. 4 dollarmi, 40 dollarmi, 400 dollarmi, 4000 dollarmi? Sizlar bilasizlar. 4 lira mana. Shu oyatga amal qilishlik uchun, Ali yer yashlik uchun. Bittasini darsdan keyin infoq qilasizlar, kunduzi bo'ladi. Kechasi o'tib ketdi. Keyin yana bittasini kechasi qilasizlar, shomdan keyin infoq qilasizlar. Yana bittasini sir holatda infoq qilasizlar, yana bittasini aloniyatdan oshkora qilasizlar. Nima bo'ladi sizlarga? Ustoz bermaydi sizlarga. Ustoz dalolat qiladi, shu 4 lirani, kamida 4 lirani Allohning yo'lida infoq qilasizlar, va'dasini Allohdan olasizlar. Salahum ajruhum inda robbihim. Sizlarga Robbingiz huzurida ajrlaringiz bo'ladi. Ya'ni Alloh aytayapti buni. Vala xofun alayhim, hech qanday qo'rquv bo'lmaydi. Butun qo'rquvdan qutulasizlar. Nimadan qo'rqyapti o'zlaringiz? Hammasidan qutulasizlar. Hech narsadan qo'rqmaydigan bo'lib qolasizlar. Vala hum yahzanun, va ular mahzun bo'lmaydi, butun g'amlaringiz ketadi. Butun musibatlaringiz ketadi. Qarang, bundan katta va'da bormi? Bu oyatning tafsiri yuqorida o'tdi. Sizlarga aytdim, yana ya'ni aslini zikr qilaman, batafsil takror qilmaymiz.
insonni dunyosiga ham zarar qiladigan eng katta narsa, oxiratiga ham zarar qiladigan eng katta narsa qo'rquv va g'amdir. Alloh taolo mana o'ziga itoat qilgan, diniga amal qilgan kishilardan shu ikkita narsani yo'qotyapti. Hech qanday qo'rquvda bo'lmaysiz, doim xotirjam, tinch yashaysiz, salomat bo'lasiz va hech qachon mahzun bo'lmaysiz, g'amgin bo'lmaysiz. G'amgin bo'lmang. Doim xursand bo'lib, baxtli bo'lib yashaysiz, saodatli bo'lib yashaysiz. Va yana ajr bo'ladi sizga. Qani dunyo oxiratda eng katta go'zal bir hayot. Molimizni har qanday suratlarda infoq qilishlik. Ba'zilar bu oyatlarni noto'g'ri tushunganligi uchun doim maxfiy berishga harakat qiladi, ba'zilar doim oshkora berishga harakat qiladi. Ba'zan doim kunduz yo'q. Siz mana to'rila holatda ham beravering. Holatiga qarab yuqorida ham aytdik, ba'zi holatlarda maxfiy yordam qilishlik afzal bo'ladi, ba'zi holatlarda oshkora qilishlik. Alloh subhanahu va taolo bizga va butun ummatga bu oyatlariga amal qilib, hayotiga tatbiq qilishlik baxti saodatini muyassar qilsin.